Tezkor xabar. Instablogger Asalxoni o'ldirilib ketildi. Ushbu videorolikimiz kengroq tarqalish uchun iltimos bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Ijtimoiy tarmoqlarda Asalxoni nomi bilan tanilgan Asalxo'jayeva o'z uyida o'ldirilib ketilganligi haqida xabarlar tarqaldi. Shahar ichki ishlar bo'limi axborot xizmati Xo'jayevani o'ldirilib ketilganligini tasdiqladi. Ma'lum qilinishicha holat yuzasidan prokuratura ish olib bormoqda. Asalxoni nomi bilan tanilgan Asalxo'jayeva Mirzo Ulug'bek tumanidagi yashash uyida o'ldirilib ketildi. Bu haqida Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi xabar bermoqda. Asalxoniga bir necha marotaba o'tgan yillari ham suiqasd uyushtirilganligi albatta ko'pchilikka sir emas. Bizda hozircha shular. Videorolikimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishingizni so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.